Suriyaning Andra shahrida joylashgan qamoqxonaga hujum uyushtirildi. Sana matbuot agentligidan xabar qilinishicha, markaziy qamoqxonaga Jeish al-Islom jangarlar guruhi hujum qilgan. Snaryadning o'qidan 11 kishi vafot etib, 56 kishi jarohatlangan. Vafot etganlarning ko'pchiligi jazo muddatini o'tayotgan yaqinlarini ko'rish uchun kelgan ayollar bo'lgan. Shu bilan bir vaqtda Damashq shahrida 14 km uzoqlikdagi Dumada havo hujumlaridan 34 kishi halok bo'lgan. Ularning 12 nafari yosh bolalar edi. Havo hujumlari mahalliy yashovchilarning uylariga yuborilgan. Jabrlanganlarning aniq soni hozircha noma'lum. Bundan bir hafta oldin bozorda amalga oshirilgan portlashdan 100ga yaqin kishi halok bo'lgan edi. Mahalliy hukumat mazkur voqeani jangarilarning Damashqga bo'lgan hujumiga javob tariqasida bo'layotganligini ta'kidladi. Suriyada 2011 yilda boshlangan qurolli urushdan hozirgi kungacha 240 ming kishi vafot etib, 4 milliondan ortig'i mamlakatdan qochib chiqishga majbur bo'lgan. Yaponiyaning Sagamihara shahrida joylashgan AQShning harbiy bazasida portlash bo'ldi. Portlashdan keyin bazani yong'in qoplagan. Ma'lumotga ko'ra, yong'in birinchi qurol aslaha saqlanuvchi ombordan chiqqan. Harbiy bazaning xodimlari voqeadan vafot etganlar yoki jabrlanganlar yo'q ekanligini bildirishdi. Hozirgi vaqtda yong'inning sabablari aniqlanmoqda.